Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ko'm, xayrli kun barchangizga, aziz do'stlar, aziz obunachilar, qadrdonlar, kattakon rahmat, chiroyli tabriklar uchun, chiroyli tilaklar uchun ilohim chin dildan niyat qilgan insonlarga ham aynan shu kunlar nasib etsin. Xudo xohlasa, juda ko'pchilik yozgan mehnatni rohatini Xudo xohlasa siz ham men bilan birgalikda ko'rasiz va inshaalloh mana shunaqa avtomashinalarni, undan ham kattaroqlarni, uylarni ham birgalikda Xudo xohlasa yaxshi kunlarda xarid qilamiz. Kattakon rahmat tabriklar uchun.